Assalamu alaykum, hörmətli televizor Dünya Uyğur Qurultayı tərəfindən Amerikanın paytaxtı Washington təsis qılınğan Şərq Türkistan Uyğur televiziyasına xoş gəldinizlər. Mən bugünkü proqramның vaqtlıq riyasətçisi Nurməhəmməd Musabay. Bu yıl 5-ci ayının 2-ci gündən 8-ci günügəcə Dünya Uyğur Qurultayının sahibxanlığında hər qaysı dövlətlərdə yaşayotqan Uyğurlarının vəkillərinin qatnışıda Şərq Türkistan Uyğur Ali Kengaş yığını çağırış aldırmaqda. Biz bu yığının içiliş haqqında texnik inqirab məlumat veriş üçün Dünya Uyğur Qurultayının rəisi, Uyğur xalqının milli rəhbəri və liderimiz hörmətli Rabiya xanımını ziyaret qıldıq. Rabimdə, siz chet eldə yaşayotqan Uyğurlar tarixida tarixi əhəmiyyətə bir çoğ yığın çağırış aldırırsınız. Bu yığının içişini siz təklif qilgan, siz bununki təşəbbüskari. Bu yığını içishki məqsədiniz və nişanınız nima? Nima üçün bu yığın içish shunday zo'r bo'lib qoldi? Yaxşı sual sordunuz, muxbir efendim. Ben bugün bu yığının içilişi sebebini hem bütün dünyadaki anlayıcı qarindaşlarımның to'liq tushunib anlashini umid qilaman, hem sizning bu yığının ahamiyatini to'liq tushunishingizni umid qilaman. Chunki har bir odamning 5-ci ayda içiladigan Uyğur Ali Kengashining ahamiyatini men arzu qilgandek, men tushungandek, kelgisida bo'ladigan mushu yig'inning ahamiyatining zarur ekanligini har bir Uyğur qarindoshlarimning, har bir Sharqiy Turkistonlik qarindoshlarimning intayin aniq tushunishini va mushu yig'indan nayt zo'r umidlarni kutishini, mushu yig'inning xulosi va mushu yig'indan keyin inqilobchilarimizning, rahbarlarimizning, da'vogarlarimizning, da'voyimizning xalqimizga haqiqatan shundoq bir muhim bir narsani berishini men umid qilaman. Shuning uchun bu yig'inning ahamiyati to'g'riliq men jamiyatda Xitoy hukumatining, Xitoy tajovuzchilarining o'zlarining jasuslarini chiqarib, mushu yig'inninki nihoyat jiddiy yig'inlik bo'lganligi uchun, mushu yig'inning ahamiyatining nihoyat o'tkir bo'lganligi uchun va jiddiy paytda ichilganligi uchun Uyghur xalqiga nihoyat cho'ng foydalarni akiladigan va Uyghur xalqining haqiqiy 60 yildan beri sizilmagan xaritasining siziladiganligi va Uyghur xalqining yetakchi bir ideyasining dunyoga chiqadiganligi, Uyghur xalqining Xitoydan oladigan narsaning mujmal emas, nihoyat aniq o'tirg'i qo'yiladiganligini bilib qolganligi uchun Xitoy hukumatı bizning bu yig'inimizga nihoyat jiddiy harakat ko'rdi. Xitoy jasuslari bu yig'inni har xil fitna ig'volar bilan birdan Dünya Uyghur Qurultayining kengaytirilgan yig'ini desa, yana birdan bu yig'in Uyg'urning avtonomiyasini talab qiladigan yig'in desa, yana birdan bu yig'in qanday yig'in bo'lishi mumkin? Va Uyg'ur degan yig'inni qanday ochdi? Ana shunda ochdi, shunda ochdi deb uşaq düşək pişkinlərini taxtıb atıdır, muxbir efendim. Rəhmət. Bu yığının muvaffəqiyyət keçirişi, yığından yaxşı bir nəticələrini Uyğur xalqının istəyi üçün, yaxşı bir tiləklərə yetiş üçün siz cəmaatdan, yəni dünyada yaşayan Uyğur xalqının nələrni kütüsüz? Mən turmadan çıxılı 6 yıl oldu. Mən özüm 65 yaşa kirib qaldım. Uyğur xalqının 65 yaşımgacha nurg'unlagan ziyolilarning, nurg'unlagan adiblarning, nurg'unlagan tarixchilarning, nurg'unlagan raislarning, nurg'unlagan Sharqiy Turkiston dohillarining, liderlarining orzusini o'zim bilan bildirib qoldim. Men ular bilan suhbatdosh oldum, ilpatdosh oldum, ular bilan nurg'un tarixlarni boshdan billa kechirdim. Surgunda, masalan, Zunun Qodir bilan surgunda billa oldum va boshqa ismlarni mayli O'tkir apandim bo'lsin, mayli Turg'un Almas bo'lsin, mayli Zo'rdin Sabir bo'lsin, mayli Yusufbek Muxlis bo'lsin, mayli Hoshirvoyev bo'lsin, mayli Ziyo Samidi Ziyokan bo'lsin, nurg'un tarixchilarimiz va nurg'un inqilobchilarimizning arzu armanlarını, isteklerini, muşundaq bir kunni arzu qilgan kunlarni o'zim bilan billa turmaga olib kirib ketdim, o'zim bilan billa turmadan olib chiqdim. Bugun o'zim bilan billa mushu davoda oshlarning arzusi bilan quchoqlashib turib 20 milyon Uyghur xalqining arzu isteklarini bag'rimga elib, yelkamga elib chiqib
Özəm bilan aşı vazifəni üstüge alğan, aşı azap oqubatlarını tatıb atqan xalqның arzusunu üstüge alğan qəhrəmanlar və inqilabçılar və qolluqçılar bilan birlə bu davani 6 yıldan beri mən və mənimdən ilgirki davagarlar birlə ep berib atıdı. 60 yıldan beri dava ep berib atqan davagarlarımız faqat Şərqi Türkistan müstəqil dövlətimizni qurğan Əhmədcan Qasım əfəndimnin vaxtidəki dairələrimiz, yetəşçilərimiz müstəqillikdə tərgib qılğanlarını hesabqa almaganda, Sabit Damullarını hesabqa almaganda, muşu burunqi bizning müstəqilçi dairələrimizin özünün arzularını, məqsədini, əməlini və yol xəritəsini xalqның aldığı qoyğunu hesabqa almaganda biz 60 ildən keyin özümüzün yol xəritimizni uçuq oturuğa qoyanmadıq. Faqat öz ara sorularda biz müstəqil qılımız deb qolumuzni kötürüb qoyub, öz ara sözləşkəndə biz müstəqil qılımız deb vaqırab qoyub, biz müstəqil qılımız deb namoyish qilib qoyub ömrümüzni o'tkazdik. Zodi biz qandaq müstəqil qılımız? Müstəqil qilish uchun qaysi chora tadbirlarni qo'llanishimiz kerak? Bu müstəqillikka biz qandaq yetimiz? Yetish uchun biz qaysi yo'llarga, kimlarga yo'llanishimiz kerak? Xalqimiz qandaq ittifoqlashish kerak, qandaq birlik sap tuzishimiz kerak. Bu narsalarni biz texi planını tuzmadik. Və nurg'un yetersizliklar, iqtisodiy kamchiliklar tufayli və nurg'un yetersizliklar tufayli biz mush masalani amalga oshiramadik. Mana endi bizning oldingi da'vogarlarimizning ep manga yo'lining oxirini men ep benishim bilan birga bu vaqt pishib yetildi. Biz dunyoga hozir kishilik huquq dedik. Biz dunyoga odamlarimizni o'ltirdi dedik. Biz dunyoga Uyg'ur xalqining mavjudligini, Uyg'ur xalqini Xitoyning qirvatqinining rostligini, bizni besib olganligini biz dunyoga anglatdik. Lekin Xitoydan nima olamiz degan narsani biz o'zaro tarqalib yurib, u tashkilot undaq, bu tashkilot bundaq, bu tashkilot bundaq bo'lg'achqa o'xshamagan fikrda bo'lganligi uchun dunyo bizning mush bir ovoz bilan chiqishimizni kutib, bizning hech qanday talablarimizni Xitoyga o'tirib qo'yg'ini yo'q. Faqatla bizning kishilik huquq talabimizni va bizning demokratiya, erkinlik talabimizni, o'z taqdirini o'z belgilash degan talablarimizni o'tirib qo'yib keldik. O'z taqdirini o'z belgilash degan talabimizni bahayada, hamma organlarda mujmal talab deganlar bo'ldi. Mustaqillik degan talabimizga ish yapimiz deganlar bo'ldi. Biz hech qaysining fikrini anglamay, o'z taqdirini o'z belgilashning mushu kelgusida xalqimizni haqiqiy mustaqillikka opiradigan yo'lda mushu haqda va kishilik huquqningmi, demokratiya, erkinlik deganlikningmi, xalqimizni cho'qim mustaqil qiladigan, mushundaq yerga opiradigan bir besib o'tadigan yo'l deb qarab bu harakatni olib berib keldik. Lekin biz xalqimizga buni tushuntirib bo'lmadik. Nurg'un bo'linishda nurg'un to'salg'lar bizni oldimizga keldi. To'sdi. Shuning uchun hozir dunyomi bizdan nimani talab qilsa, o'tirib qo'y dedi. 7-oyning 5-kuni 10 minglagan, 100 minglagan qarindoshlarimiz qinini eqitdi. İli vaqasida 2-oyning 5-kuni qinini eqitdi. Bari vaqasida eqitdi. Mushu vaqalar jarayonida biz yanıla mushu gapimiz bilan ketaverishni xohlamadik. Shunga bizning anglatidig'imizni dunyo anglab bo'ldi. Xalqaro anglab bo'ldi. Uyg'ur xalqining masalasi dunyoning tashqi siyosatiga oz to'la bo'lsin kirdi. Butun dunyo bizga diqqatini og'dirdi. Biz buni mushu dunyo Uyg'ur qurultiyi o'rindidik. Shuning uchun bu qitimqi yig'inga o'xshamagan fikrdiki, dunyoning hamma yeridiki, ashundoq oqida mukib bo'lmaydi deyotgan yoki haqiqiy kuyunib bo'lmaydi deyotgan mayli o'qituvchilik qilsin, mayli to'g'ri fikr qilsin, mayli xato qilsin, mushu maydonga kelib, mushu maydonda xalqimizga bir fikrda yug'urilishimiz kerak deb biz bu yig'inni ichishning ham xalqaroning talabiga asosan, ham o'zimizning vaqtining pishib yetganligi, ham 7-oyning 5-ida to'kilgan qonning xalqimizning tahirsiz Xitoy qirayotgan bu davrda xalqimizni qutuldirmasak bo'lmaydigan bir xalqqa kelganligimizni biz bütün siyosiy yo'llar Dünya Uyghur qurultayidagi va qo'llovchi siyosatchilar bilan qayta muzokara qilish orqali bu yig'inni etishni qaror qildik. Bizning bu yig'inimiz cho'qim Uyg'ur xalqining taqdirini bu qatim belgilash kerak. Uyg'ur xalqiga vaqt qolmadi. Fursat endi kessa qo'ldan ketib qoladi. Endi g'aybat qilish o'taqli vaqt yo'q. Endi kutib o'taqli vaqt yo'q. Endi o'zaro talishishning va o'zaro ishlashishning vaqti yo'q. Hammamiz bir ma'irikdan bir ko'lga suv to'kilishimiz kerak. O'xshash bo'lmagan ko'z qarshimizni bir doiraning orqaga egilishimiz kerak. Shuningga bir yerda yugurishimiz kerak. Shunga men avtonom deganlarni kasin bu yerga dedim.
Men mustaqil deganlarni kelsin. Öz taqdirini öz belgilash degan dunyo Uyg'ur qurtiymi kelsin. Men lider bo'lsammi, Rabia Qadir 20 milyon Uyg'urning orzusi ovozi bo'lsammi, men yana Uyg'urning vakillarining, Uyg'ur xalqining orzusiga hurmat qilaman. Shu vakillar, shu xalqning vakillari dunyoning 2 milyon Uyg'ur sirtida bor. 2 milyon Uyg'urning vakillari kelib, mana shu huquqni berish kerak. Mana shu vazifani atish kerak. Mana sen mani qil, mani to'la, mushuning da biz sening oqingda desin. Xalq shu vaqtida nimani belgilab bersa, men shuning oqidan manaman, ham men shuni talab qilaman. Shuning uchun bu yig'inni biz ochmoqchi. Rahmat Rabbimda. Endi bu yig'inning mushtamoqasi siz bu xalqlardan nimani kutasiz hozir? Endi ne qandaq bir safarlarga, qandaq bir yardım xalqimizdan kutadigan narsa. Birsi mushu yig'in intayin xalqlik vaqt ichildi. Mushu yig'in Uyg'urning taqdirini belgilaydi deb xalqarodagi butun siyosatchilar qarayotdi. Xalqimiz bu siyosatchilar deb qarash kerak. Ikkinchi, hamma xalq mushu yig'indan umid kutish kerak. Mushu yig'inga o'zining fikrini, aqlini evatish kerak. Ziyolilarimiz va diniy arboblarimiz va o'quvchilarimiz, savdo sanoatchilarimiz buning ahamiyatini tushunib, buningga bir haftalik badal to'lab bilet elib kelish kerak. Bir haftalik mushuningda o'zining xalqining taqdirini belgilab, dunyoga yo cho'ginni olaman, yo oltinni olaman, yo go'harni olaman, yo kumushni olaman deb e'lon qilish kerak. Men hargiz xalqqa o'z ko'z qarashimni yoki mening ko'z qarashimga allaqachon xalqi aniq yoki boshqalar o'z ko'z qarashini tanlamaydi. Hamma xalq o'zining ko'z qarashini ashadi bekitdi muzokara orqali. Yana mushu yig'inning muvaffaqiyatli ichilishi uchun butun dunyodagi savdo sanoatchilarimiz, iqtisodiy va xalqlarimiz men bu yig'inni oz pul bilan ocholmayman. Bu yig'inga 150 ming dollar pul ketadigan hisopladik. Divanida xurjunga o'shnimga elib hamma yerdan so'rayapman. Rabia Qadir deb lider qiling, ha Rabia Qadir deb mo'ram urib chiqarib qo'ysa hisob emas. Men bu ishni amalga oshirishim uchun men shunday yig'inlarni etishim kerak, dunyo birni ochishim kerak, xalqqa javob berishim kerak. Buning uchun men bu yig'inga iqtisod kerak. Butun dunyodagi savdogarlar bo'lsin, fuqarolar bo'lsin, o'zining topqini bilan meni iqtisodiy jihatdan qo'llab, yig'inning pulini bana tayyorlab berish kerak. Har bir davlatdagi tashkilotlar ashadagi xalqqa deb buni tayyorlash kerak. Uyg'urlarning o'zining taqdiriga o'zining ko'ngil bildirganligini ishinaman. Har qancha siyosatga aralashmaydigan odamni mush yig'in uchun men 5 dollar tashlaydi desa, mush yig'in ichilib ketadi. Shuning uchun men bizni iqtisodiy jihatdan qo'llashinglarni umid qilaman. Meni bunda chiqarib qo'ybasliginglarni umid qilaman. Hammanglar hech bo'lmagan bir vaqt tamoqinglarning pulini chiqarib qo'yinglar. Bir vaqt tamoqlarning pulini 30 kun Ramazonni tutamiz, yana 31 kun tutib, bir kun tamoq pulinglarni chiqarib qo'yinglar, yig'in ichilib ketadi. Amerikadagilarga shuni talab qilaman. Yevropadagilarga shuni talab qilaman. Islom dunyosidagi boylarmi bizning mush yig'inimizga yordam qilishini, islom dunyosining o'zining islom qirindishi bo'lgan Uyg'ur xalqining Xitoy hukmronligi diktator ostida qanday qirilayotganligini bilishini, diniy olimlarning qanday turmalarda o'ltirilayotganligini tushunishini umid qilaman. Yig'indan keyin men ham u islom dunyosining Uyg'ur masalasini anglatish uchun nayt cho'ng tirishchilik ko'rsatyapman. Mushuning iqtisod ketadi. Men yig'indan keyin bu ishni o'rlashtiryapman. Uni o'rlashtiraman. Ham shuning bilan birga televizion stansiyamiz eshildi. Televizion stansiyamizmi bizning iqtisodiy jihatdan qiyinchiligimiz bor. Biz har xil tilda berishni orzu qilamiz. Buningmi xalqning qarab turmay, o'zi uchun so'zlayotgan televizion stansiyasiga yordam qilishni umid qilaman. Rahmat Rabbimda. Yana bir sizning xabaringiz bor. Xitoy raisi Hu Jintao Mishayning 18, 19, 20 kunlari Washington ziyorat qilmoqchi. O ziyorat jarayonida Prezident Obama bilan ko'rishdi va Amerikaning yuqori darajali organlari ko'rishib, Xitoy Amerika o'rtasidagi muhim masalalardan biri bo'lgan Koreya masalasi, Xitoy pulining qiymati masalasi, Xitoy Amerika savdo munosabatidagi balansi, tengsizlik, Xitoydagi xalqlarning inson haqlari haqida so'zlamoqchi. Endi bu Xitoyning Hu Jintaoning bu ziyarati dal Koreya masalasi jiddiylashgan. Amerika, Yaponiya, Koreya birlashmalari Xitoyning qayta noroziligini muvaffaqiyatli oyoqlashgan. Amerika Xitoyning o'zbekistonda bu Koreya masalasini olti kishilik suhbat hal qilay deb talab qilsa, uni rad qilgan. Tayvan qurolli prezident Dalay Lamani ko'rish bilan Xitoy o'rtasidagi diplomatik biroz yiriklashib, endi asliga kelib Amerika davlat mudofaa ministrining Xitoyni ziyorat qilish bilan, ya'ni Xitoy bir passiv holat tushayotgan bir mezgilda Hu Jintao Washingtonga keldi.
yana yaqinda o'zingiz bilsangiz, men Afrikadagi Xitoyning eng chong uzoqlik qo'ldoqchi Sudan ikkiga partish olib turdi. Ya'ni shunda Xitoyga ziyon, ya'ni bo'layotgan bir xalqaro siyosatda Xo'jida Amerikada. Sizningcha Xo'jitning bu ziyorati Amerika Xitoy munosabatini yumshatirish, ya'ni Amerikaga Koreya masalasi, Eron masalasi va boshqa xalqaro yo'l qo'yishni maqsad qilamiz. Biz hozir Xo'jintovning 19-yillar kelishi bilan Uyg'urlar, Tibetlar, Xitoy immigratlari, Tayvanliklar va Koreya o'xshamagan tashkilotlar birlashib Oqsaroy va State Department hukumatning oldida intayin cho'ng namoyish qilamiz. Va namoyish qilish bilan birga nihoyatda cho'ng Xo'jintovni bizga besim qilayotgan besimlari va buningki xalqaro qilayotgan zo'ravonligi ustida shikoyat so'zlaymiz va kongresslar so'zlaydi, men so'zlayman, nihoyatda cho'ng faoliyat uyushtirdik. Bununla nurg'unlagan muxbirlar keladi. Biz bununla Xo'jintovning kelganda biz Amerikaning yoqasini qo'yib etmaymiz. Bu haqda biz hozir Amerikaga nihoyatda Oqsaroyga nihoyatda yuqori darajada o'zimizning deklaratimizni Uyg'ur masalasiniki va shu Xitoyning Uyg'urlarga tutayotgan masalasi ustida Oqsaroyga deklarat yozdik. Uningdan boshqa biz yana jiddiy State Department Amerika hukumatiga, Clinton xonimga Uyg'ur masalasining bu qatim jiddiy qarashi, turmadagi minglagan, o'n minglagan qarindoshlarimizni chiqarib etish haqida Xitoy bilan o'tkazilgan suhbatda bizning Uyg'urlar masalasi oldingi o'ringa qo'yilib, jiddiy qarashi va o'tirib qo'yish haqida allaqachon talabimizni o'tirib qo'yib bo'ldik. Bu haqda biz bilan munosabat organlar ko'rishib, bizga javob berib bo'ldi. Amerika hukumati Xo'jintov bilan bu qatim ko'rishgan vaqtida birli qatimda masalani hal qilish mumkin. Xo'jintovning qanday maqsad bilan kelgan bo'lishidan qat'iy nazar biz hozir Amerika hukumatiningki mushu davrda duch kelgan iqtisodiy krizis masalasini nazarga olamiz. Xo'jintov dal Amerika hukumatining hozirgi duch kelgan iqtisodiy krizisidan foydalanib, o'zining nurg'un gaplarini, nurg'un masalalarini amalga oshirib olmoqchi. Uyg'ur masalasini men mushu Xo'jintov kelgan vaqtida kishilik huquq masalasini qo'ygan vaqtida Uyg'ur masalasi Tibet masalasining eng oldingi qatorda qo'yilib o'tirg'i qo'yilganligi haqida javob anglab bo'ldim. Bay o'zingiz dedingiz, hozir Amerika iqtisodiy mustaqil qiyinchilik davrida Xo'jintov kelib bajishtirib bo'lsin. Masalan, Amerika qiyin ahvolda hozir iqtisodiyotdan Xitoydan yani pul olish mumkin, qarz olish mumkin. Agar mush qarz bo'lsa Xitoy Amerikaga besim isteb Uyg'ur masalasini cheklab qo'ysa, Amerika cheklab qo'ygan masalalarni iqtisodiyotda qisib qo'yish, faoliyatini cheklab qo'yish. Hargiz. Amerika o'zining axloqiy ko'z qarashidan voz kechadigan davlat emas. Amerika o'zining o'rnidan, o'zining prinsipidan voz kechadigan davlat emas. Xitoy bilan har qanday diplomatik munosabatni o'tkazishi, bizning ishimiz ya orqaga kechikishi yoki mundaroq ya ondaroq bo'lib ketishi mumkin, yana oldingi o'rinda turadi. Chunki bizning masalamiz Uyg'ur masalasi, Tibet masalasi, Tayvan masalasi va Moğollar meselesi mi? Amerika'nın kelgüsüdeki stratejik planının bir parçası. Hem xalqaranın muşukitim Xitoy bilan ilişiyotgan Yaponiyanın mı, Koreyanın mı meselesiga o'xshashli bir mesele. Siz ana aşında qarsangiz bo'ldi. Buningdan hech qanday davlat boshlatamaydi, hech qanday siyosat buningdan boshlatamaydi. Bu hech qanday tarix va Xitoyning o'zini boshlatamaydi. Shuning uchun Xitoy intayin cho'chib ketib qoldi. Demak, siz demoqchi bo'lganingiz Uyg'ur masalasi Amerika Xitoy yanglishlar aloq etilgan masalalar. Masala emas, xalqaro masalalar. Masala o'xshash masalalar bilan o'xshash kun tartibi qo'yiladi. Agar u kun tartibiga qo'yilmasa, dunyoning strategik planini amalga oshmaydi. Yana bir savolim, oxir savolim, endi siz bilasiz, mana bu shapchida Sudanda referendum bo'ldi, ya'ni umrda mustaqil bo'lib boqmagan Janubiy Sudan xalqi mustaqillikka erishish oldi turdi. Endi siz bu Sudanning mustaqil bo'lishi, yani bu işte siz qanday qaraysiz? Bundan Uyg'urlar qanday dars olish kerak bo'libmi? Uyg'ur siyosatchilar qanday ta'lim tarbiyasi olish kerak? Albatta. Biz mayli Tibet masalasini nurg'un tajribalarni oldik. Mana shu Kosovo masalasini nurg'un tajribalarni oldik. Biz yangi mustaqil bo'layotgan davlatlarning har qanday tajribalarini o'rganyapmiz, ham o'zimizni tajriba oshiryapmiz. Bo'libmi Sudan masalasi bizning eng tek Uyg'urlar o'rganadigan bir masala. Xalqaro siyosatni unda o'ynay olganligi uchun xalqarodagi yo'llanadigan cho'ng davlatlarning kuchidan foydalanishni bilganligi uchun, oshlarning ko'ziri bo'lishga aylanganligi uchun,
aşınınğa kun tertibiga kirib mustaqil bo'ldi. Bizningki da'vogarlarimiz yoki da'vogarlarimizdan orqadan pitni taqtiyotganlar yoki o'zidikini to'g'ri deb joyillik qilayotganlarning bir gap bor. Biz o'zimiz hozirda chiqib mustaqil qilib Biz hech kimga yo'lanmaymiz. Amerika degan qondanimi ekan o, Poloniya degan qondanimi ekan o. Bizga g'arb dunyosi yordam qilolmaydi. Islom dunyosi yordam qilolmaydi. Hammasi bizga yordam qiladi. Bu xalqaro siyosatni o'ynay olasiniz. Mush xalqaro siyosatga kira olasiniz. Amerikaning kun tartibiga kira olasiniz. G'arb dunyosining kun tartibiga kira olasiniz. Ana Sudan masalasi hal bo'lganda sizning ishingiz bilan bo'ladi. Siz uning bilan qarshilashib, men uni ko'zab bilmayman desiniz, tarixda Yoqubbek bo'lgandek, bizningki Sobit Tamullan bo'lgandek, shundoq Ahmadjon apandim bo'lgandek, biz tayyor bo'lib bo'lgan dunlagan polonimi gelemay qolamiz. Shuning uchun bizni nurg'un odamlar Amerikaning g'olchisi, palonchining g'olchisi deydi. Biz hech kimning g'olchisi emas. Amerika hech kimga qarzdor emas. Lekin bizga to'g'ri yordam qilayotgan har qanday davlatga yo'linamiz. Biz uningdan foydalanamiz. Yordamini olamiz. U davlatga biz sadoqat bilan javob beramiz. Ayni vaqtlarda bizning nurg'un akillarimiz, dadillarimiz Rossiya bizni ati ozod qildi deb turmushga kirib etilib ketgan. Ölüp ketgan. Ana oshlar bizga o'xshash bir cho'ng davlat orqamizda tursa, biz ozod bo'lamizmi-ki degan umidni ketgan. Lekin ba'zanlar oshni misol qiladi. Yo'q, endi shu Rossiya bizning yerimizda qilolmagan ekan, biz endi Amerikaga keldik. Biz cho'qim oshindaq yo'linimiz. Bizning strategik o'rnimiz oshindaq qilishga tegishli bir organda. Shuning uchun biz o'zimizga ishonamiz, o'zimizga yo'linimiz, oldi bilan o'zimizga yo'linimiz. Biz oldi bilan o'zimiz kurash qilmay, bizga haq bekorga etmaydi. Lekin o'zimiz kurash qilish orqali boshqalarning yoqasidan tortib akilib o'zimizga qartimiz. U bo'lsa Amerikani va dunyoni o'zimizga qartish dedim bana. Ana Sudan mushurobni o'ynadi. Rahmat Rabbimda sizning juda oldirash vaqtimizda yaqindan Yevropaga safarga chiqish oldi bo'lgan. Bugun men soat 10 bo'lib ketdi. Mush vaqtgacha uyingiz ketmay ishxonada bizni qabul qilganingizga rahmat. Safaringiz aq yo'l tilayman. Ishlaringiz utuq bo'lsin. Allah Uyghur xalqiga pat arda Sudanga kelgandek bizga shunday kunlar nasib qilsin. İnşallah men yana shuni deb qo'yay, men mush 20 yil yo'lga chiqib 7 davlat ziyorati bilan Uyghur qarindoshlarimning ichki ishlarini bir taraf qilishga boraman. Bunun da maqsadim birinchi yig'inning masalasini tashviq qilish, ikkinchisi buningdan keyingi har davlatda bo'lgan da'voyimizni ilgari surish, ya'ni xalqimizga shunday bir xush xabarni yanada yetkazaman. Bizning Yevropa parlamentda janvada odamlarimiz bor. Bizning yani yaqinda, yani uningdan yaxshi bir ishlarimiz bo'g'ilyapti. Men xalqimiz bilan pat fursat yaqin soatda xo'shallik bilan ko'rishni umid qilaman. Shuning bilan birga butun dunyodagi Uyg'ur qarindoshlarim, Sharq Turkistonlik qarindoshlarimga chin ko'nglimdan, chin qalbimdan salom yo'llayman va ularning oilasiga xotirjamlik, erkinlik va ularga nihoyat yuqori istaklarni Allohdan tilayman. Amin. Xayr, xo'sh. Yansın her yerde